alaykum azizlar csoo ahvollaringiz yaxshimi bugun siz bilan yana men muqaddas Taylanova. bugungi mavzuyimiz ham qiziqarli mavzulardan biri hisoblanadi bugun siz bilan sanoq tizimini o'rganamiz koreys sanoq tizimi emas xitoy sanoq tizimi bilan tanishamiz koreys tilida ikki xil sanoq tizimi bor koreys va xitoy ikkala sanoq tizimini ham faol ravishda koreys millati egalari ishlatishadi bugungi mavzuyimiz aynan xitoycha sonlar bilan tanishish bo'ladi ularni ishlatilish holati koreys sanoq tizimi bilan qanchalik darajada farqlari bor shularni ko'rib chiqamiz narigi darsda esa ya'ni kelasi darsimizda albatta koreys sanoq tizimi bilan ham bafurcha tanishamiz demak succha bu bizda sonlar hisoblanadi koreys tilida koreyaliklar xitoy sonlaridan juda keng foydalanishadi aynan qayerda sanalarni aytganda muddat telefon xona transport raqamlarini aytganda narx navo hajm kilogram gram metr deymiz yoki binolarning qavati soatning daqiqasi va sekundini aytganimizda albatta xitoy sonlaridan foydalanishimiz kerak siz o'ylamang hozirgi xitoyliklar aynan biz o'rganadigan xitoy sonlaridan foydalanadi deb aksincha unday emas biz ya'ni koreys tilida xitoy sanoq tizimi deganimizda qadimgi zamonda xitoy tilidan o'zlashgan sonlarni ishlatamiz ular xuddi shu shaklda bo'lgan shunaqa iroglif shakllarda bo'lgan biz baribir bularni yaxshilab o'qiy olmaymiz chunki biz bularni tanimaymiz lekin xuddi shu ko'rinishda bo'lgan hozirgi ko'rinishi qanday mana ekraningizda ko'rinib turibdi biz yodlaydigan xitoy sonlari xuddi shulardir ya'ni zamonaviy koreyslar muloqot jarayonida umuman kundalik hayotida ishlatadigan sonlar uh, shular hisoblanadi keling birma bir tanishib o'tamiz yong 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 0. 0. yong il il 1. i सा ओ वेशु युख्त चिल चिल पल पल सक ku to'qqiz ship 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 o'n endi keling o'ndan boshlab 19 on gacha qanaqa sanalishiga e'tibor qaratamiz ship bu bizda 10 ekan 10 esingizdan chiqmasin e'tibor bering men 10 raqamini tepaga qo'yib qo'ydim chunki 1 dan 9 to'qqizgacha ya'ni o'n to'qqizgacha bo'lgan uh, raqamlarimizda o'n faol ishtirok etadi ya'ni boshida hammasida ship bilan boshlanadi o'n birdan o'n to'qqizgacha ship ya'ni o'n raqami faol undan keyin esa 9 to'qqizgacha bo'lgan sonlar aytiladi mana birma bir ko'raylik ship il ship bu bizda 10 bo'lsa il bu 1. ya'ni ship bilan ilning qo'shilmasidan uh, bizda ship il paydo bo'ldi yoki ship i ship i ship bu o'n bo'ladi i, buz, buz yani bulandan, e, i ki, şip şip bu bizda 2. ya'ni bulardan birlashmasdan ship i paydo bo'ldi yoki ship sam ship bu 10, sam bu 3. ship sam ship sa ship bu 10, sa esa 4. ship sa ship o ship yuk ship chil ship pal ship ku demak ship undan keyin esa birdan gacha bo'lgan raqamlar 20 qanday aytiladi 20 da e'tibor bering 2 bu bizda i edi i demak i 10 esa ship birinchi bo'lib 2 ni aytasiz keyin 10 ni aytishingiz kerak bo'ladi i ship bo'ldi 20 paydo bo'ldi endi yani, yigirmadan yigirma to'qqizgacha qanday bo'ladi keling uchtasini ko'ramiz qolgani vazifa bo'ladi qolganini o'zingiz bemalol bajara olasiz ya'ni birinchi bo'lib i e ship birinchi ikkini aytaman keyin o'nni aytaman i e ship yigirma e, bir bo'lganligi uchun il bo'ladi bir raqamimiz i e ship il yoki yigirma ikki raqamiga e'tibor bering i e bu bizda ikki ship bu bizda o'n undan on, keyin yana i e". i e, ship i i ship yigirma bo'ldi undan keyin esa ikki raqami i yoki i ship samga e'tibor bering i ship bu bizda yigirma bo'ldi uch esa sam i ship sam qolgan vazifa o'ttiz sam ship boyagidek yigirmaga o'xshab demak sam bu bizda uch bo'lsa o'n bu bizda ship hisoblanadi sam ship uch bilan o'n sam ship endi e'tibor bering 31, uh, 32 ni ko'rib chiqamiz sam ship Sam bu bizda 3 bo'lsa ship bu bizda 10. sam ship bu, bir bu bizda il hisoblanadi sam ship il sam ship il 32. sam ship i sam ship i 3, 10 va ikki qirqchi 40 ta ham boyagiday demak birinchi 4 raqamini aytaman sa 10 esa ship hisoblanadi shunda sa ship paydo bo'ldi sa ship il sa ship il sa bu bizda 4, ship bu bizda 10, on. undan keyin esa il raqami ya'ni 1. sa ship il paydo bo'ldi 43 ni ko'ramiz qirq uchta demak to'rt bu bizda sa bo'ladi o'n bu bizda ship bo'ladi uch esa bizda sam bo'ladi shunda sam ship, sam soni demak bu yerda ko'ryapsiz paydo bo'ldi qolganlarini hammasini o'zingiz bajarishingiz kerak bo'ladi daftaringizga yozib chiqing birinchi raqamlarni yozasiz yonidan esa koreyschalab yozib chiqasiz endi ellikni ko'ramiz 50-də, 5 bu bizde o, şip bu bizde 10. Şunda 50 payda oldu. 5 ve 10. O şip. 52. O şip i. O şip i. O bu bizde 5, şip bu bizde 10, 2 isə bizdə i. O şip i. 55. O şip o. qarang juda chiroyli ham talaffuz qilinadi e'tibor bersangiz o bu bizda 5, ship bu bizda 10 hisoblanadi va yana oxirida 5 kelyapti yana 10 ni qo'shib qo'yasiz shunda O ship o bo'ldi qolganini davom ettirasiz navbatdagi sonimiz 60 hisoblanadi menimcha ancha ko'nikib qoldingiz to'g'rimi o'zingiz ham hozir ichingizda ha birinchi bo'lib yuk bo'ladi undan keyin ship bo'ladi deb aytayotganingiz aniq demak yuk bu bizda 6, ship bu bizda 10 hisoblanadi misol uchun 65 raqamini ko'ramiz yuk 6, ship bu 10. 5 bu bizda o' hisoblanadi yuk ship o yuk ship chil 67. yuk 6, ship 10, undan keyin esa chil 7 soni qo'shildi yuk ship chil 70 ta 7 soni demak chil 10 esa bizda ship hisoblanadi 74 bo'lganda demak 70, demak 7 yettini olamiz birinchi chil 10 bu bizda ship 4 deganda sa chil ship sa 78 chil ship pal chil yetti ship 10, pal esa 8. chil ship pal saksonchi demak sakson deganimizda 8 bu bizda pal hisoblanadi 10 esa ship pal ship 88-chi. demak 8 bu bizda pal ship bu bizda 10, pal yana 8. pal ship pal sakson to'qqiz sakkiz bu bizda pal ship bu bizda o'n to'qqiz esa ku pal ship ku to'qsonni ko'ramiz to'qqiz bu bizda ku o'n bu bizda ship to'qson paydo bo'ldi to'qson to'rt ku sa. ku demak to'qqiz ship bu bizda o'n sa esa to'rt ku ship sa ku, kushib chil kushibchil demak ku bizda to'qqiz shipu bizda o'n isa, yette. -ship chil esa yetti kushib chil o'zingiz qandaydir -e qo'shiqlar aytib yodlasangiz ham bo'ladi misol uchun kushib ku'shib il ku'shib i ku'shib sam ku'shib -sh, sa ku'shib o ko'shib yuk deb xuddi shunday -e tarzda o'zingiz qandaydir -e qo'shiqlar yaratib aytsangiz ham juda chiroyli chiqadi koreyschada baribir boshqachaku qo'shiqlarni yaxshi ko'rasiz to'g'rimi sonlarni ham bir qo'shiq qilib yodlang ajoyib chiqadi yuz bu bizda pek hisoblanadi pek qaytaring pek ho'p endi davom etamiz biz chunki milliardgacha ko'rishimiz kerak yuz bu bizda pek bo'ladigan bo'lsa ikki yuz qanday bo'ladi ikki raqami bu bizda i hisoblanadi i yuz qo'shganimizda i pek bo'ladi i 2 va 100 i pek. xuddi boya 20 deganimizda birinchi 2 keyin o'nlikni ku Ko, i ship deb a bu yerda 100 ni qo'shasiz shunda i pek bo'ladi 700 bo'lsa chil pek bo'ladi 7 bu bizda chil pek bu bizda 100. Chil pek. A 568 sakkiz desakchi demak birinchi 500 ni aytaman 5 bu bizda o' pek bu bizda 100. yuk bu bizda 6, ship bu bizda 10, pal bu bizda 8. o pek yuk ship pal degan raqam paydo bo'ladi navbatdagi demak nazarimda to'qqiz yuz to'qson bemalol ayta olasiz demak 9 deydigan bo'lsangiz quni qo'yasiz 100 demoqchi bo'lsangiz pekni qo'yasiz shunda 900 yuz paydo bo'ladi tushunarli demak birinchi yuzligini o'nligini birligini qilib tartibma tartib qo'yishingiz kerak bo'ladi navbatdagi sonlar bilan tanishamiz demak chon chon bu bizda 1000 hisoblanadi chon man man 10000. o'n ming shipman 100000. yuz man. pekman man 1 million Chon man. Chon man 10 million ok ok 100 million cho cho bu milliard boshqatdan o'qib beraman chon man man. man. pekman man. ok cho keling endi ozgina mashq qilamiz siz bilan 3200 raqamini olamiz 3200 raqamida birinchi bo'lib biz nimani olamiz minglikni olamiz to'g'rimi minglik bu bizda 3000 hisoblanadi 3000, undan keyin esa 200 turibdi demak 3000 deganimda birinchi uch raqamini olaman sam ming bu bizda chon edi sam chon 3000 bo'ldi undan keyingisi ikki yuz deyishim kerak ikki raqami bu bizda i pek esa 100. sam chon i pek yoki 15000 Uh, raqamini olamiz o'n ming qanday bo'ladi demak o'n ming va keyin besh ming o'n ming demoqchi bo'lsak man man deymiz to'g'rimi man besh ming demoqchi bo'lsak 5 raqami o bo'ladi undan keyin esa chonni qo'yaman man ochon man ochon oddiygina yoki ikki yuz ellik raqamini ko'ramiz bu yerda 20 ga ajratamiz ellik ga va 2000 ga ajratamiz ya'ni ishib eshib ishib o man o bu bizda 5, man bu bizda o'n ming hisoblanadi i chon deganimizda 2 bu bizda i hisoblanadi chon bu bizda 1000. ishib o man i chon keling millionlarga ham ozgina qaraylik ha millionlarni qanday aytarkanmiz millionlarni aytayotganimizda to'rt million to'qqiz yuz uch ming bir yuz yigirma sakkiz sonini olamiz birinchi to'rt millionni aytasiz undan keyin to'qqiz min, min, yuz ming keyin uch ming keyin yuz navbatdagisi yigirma va oxirida sakkizni aytishingiz kerak bo'ladi ko'ryapsiz tartibma tartib pastga qarab boradi demak sa pekman sa pekman sa sator pekman to'rt million demak to'qqiz yuz ming demoqchi bo'lsak ku shipman shipman to'g'rimi yuz ming shipman yuz ming a uni oldidan men ku ni qo'yyapman ya'ni 9. ku shipman sam chon chon bu bizda 1000, sam esa 3. sam chon bo'ldi pek bu bizda 100. pek yuz shunday holatda qoldiraman i e ship deganimda demak i e bu bizda ikki bo'ladi ship esa o'n i e ship 8 esa pal sam pek man, ku ship man, sam chon pek i ship pal vazifa demak bu raqamlarni hammasini daftaringizga äh, ko'chirib olib yonidan koreyschalab yozib chiqing bu judayam kam men xohlardimki bir yuzlab bir yuz elliktalab sonlarni yozib olib yozib chiqishingizni u vazifalarni iloji boricha telegram kanalimizda yoki youtubed ham izohlarda qoldirsangiz albatta tekshiramiz endi bilasiz xitoy sanoq tizimini men aytib o'tganimdek ba'zi joylarda ishlatar ishlatarkanmiz ba'zi joylarda ishlatmaymiz ishlatilmaydigan joylarni keyingi ki darsda o'tamiz chunki koreys sanoq tizimi ishlatiladi esingizda bo'lsa xitoy sanoq tizimida hajm degan so'z bor ya'ni hajmlarni aytayotganimiz kilometr metr deganimizda ham xitoy sanoq tizimidan foydalanasiz dedim darsning boshida keling shularga misol ko'ramiz demak ship kilogram. ship kilogram bu yerda 10 kilo hisoblanadi 10 kilogram ya'ni ship bu bizda 10 hisoblanadi kilogram deganda de, demak kilogram ma'nosida yoki mito. i mito i bu bizda ikki mito esa metr hisoblanadi endi qarang biz e, oylarni va kunlarni aytayotganimizda ham albatta xitoy sanoq tizimidan foydalanishimiz kerak ekan oyni ifodalashda vol so'zini vol ya'ni diftong kelyapti e'tibor bering vol oy kunni ifodalashda esa il so'zini ishlatamiz il mana misollarga e'tibor beraylik o'n irin ku ol chiririeo o'n irin ku ol chi riyo bugun yettinchi sentyabr demak oylarni albatta biz yana o'tamiz e, albatta bu yerda e'tibor bering vol degani oy degani demak ku esa 9 raqami 9 oy bu bizda sentyabr hisoblanadi chil il ya'ni chil bu bizda 7. yetti demak to'qqizinchi oy yettinchi kun degani lekin biz albatta nomlaymiz to'qqizinchi oy bu bizda albatta sentyabr oni esa bugun hisoblanadi onirin kuireo men hammasida xitoy sanoq tizimidan foydalandim yoki navbatdagi chonin e men birinchi martdan ishga boraman chonin bu men sam vol am bu bizda uch hisoblanadi uchinchi oy bu bizda mart to'g'rimi shuning uchun mart deb tarjimada beryapmiz iril bu bizda il il qarang iril iril ya'ni birinchi kun degan ma'noni bildiradi il kun lekin bir ham bu bizda Bitteste, manasta, bitteste, il hisoblanadi bittasida bir ma'nosida bittasida kun ma'nosida iril puto degani dan degan tarjimani beradi Huisa bu bizda firma hisoblanadi Huisa e kayo firmaga boraman endi keling soatlar bilan ishlatish holati haqida ma'lumot beraman soatlarni ishlatayotganingizda soat degan so'zda korey sanoq tizimini ishlatishingiz kerak lekin daqiqa ya'ni minut yoki sekund deganingiz esa xitoy sanoq tizimidan foydalanishingiz kerak bo'ladi ship obun hue bosiga ol koeyo ship obun hue bosiga ol koeyo o'n besh daqiqadan so'ng avtobus keladi ship o bun ship o bu bizda 15 hisoblanadi boya ko'rdik 10, keyin esa 5 kelyapti ship o 15. Bun bunu bizda daqiqa ma'nosini bildiradi hue deganda ya'ni keyin ya'ni so'ng ma'nosini bosib bu bizda avtobus Ol koyuyor, demik, zaman gelin, o' demak kelasi zamonga nisbatan ishlatiladi oda kelmoq Koyo kelasi zamon qo'shimchasi hisoblanadi keladi demoqchi endi zamonlarni kelasi darslarda o'tganda ham yana batafsil tushuntiraman sami ship cho cho bu bizda demak sekund hisoblanadi 30 sekund bu yerda ham biz xitoy sanoq tizimidan foydalandik bun bu bizda daqiqa bo'ldi cho esa sekund bo'ldi ho'p endi navbatdagi holat bu pul birliklari bilan birga kelishi pul birliklari demak koreys koreyada won hisoblansa koreys pul birligi to'g'rimi bizda so'm hisoblanadi yoki dollar bilasiz yevro degandek. bularni hamma pul birliklarini hammasi bizda xitoy sanoq tizimida aytilar aytilarkan i kabani man oov ikba Man, bu sumka o'n besh ming von turadi von koreys tilida von tarjimada ham on hisoblanadi men von deb lotinchada v deb yozmadim vo shaklida beryapman aw bilan ya'ni talaffuz qilganingizda vo shaklida berishingiz uchun bu sumka o'n besh ming von turadi il tanlov il tanlov bu bizda bir dollar tanlov juda yaqini yodlashga juda yam oson navbatdagisi esa okay vol okay vol keyvol bu oy davomida degan ma'noni bildiradi demak oy bu bizda vol bo'ladigan bo'lsa vol bo'ladigan bo'lsa key vol ma'nosida demak davomida ma'nosini bildiradi shunda ham biz albatta xitoy sanoq tizimidan foydalanishimiz kerak ekan navbatdagisi demak yillarni aytganimiz yillarni aytganimizda qanday ishlatiladi i chon i ship samyonen 2023년 shipoyo ikki ming yigirma uchinchi yil koreyaga bormoqchiman bu yerda nyon so'zini ko'ryapsiz yil degan tarjimani beradi va men yana xitoy sanoq tizimidan foydalanyapman i chon deganimda i 2, chon ming hisoblanadi i ship i bu ikki ship bu o'n i ship yigirma va oxirida sam sonini ishlatyapman uch ichon i shipsam какой шиппoo bormoqan bu gapni yodlab olsangiz zo'r bo'ladi ho'p endi keling oylar bilan tanishamiz yaqindan boya men aytdim demak birinchi bo'lib sonlar aytiladi keyin vol qo'shiladi keyin oy paydo bo'ladi dedim to'g'rimi lekin bizda o'zbek tilida har bitta oyni o'zini nomi bor to'g'rimi koreys tilida eng osoni yodlab ham o'tirishingiz shart emas sonlarni bilsangiz bemalol bi oylarni ham ayta olasiz chunki birdan o'n ikkigacha bo'lgan raqamni qo'yib undan keyin vol so'zini qo'shsangiz bo'ldi yil oylari paydo bo'ladi irol irol demak bu bizda yanvar hisoblanadi birinchi oy iol ivol bu bizda fevral albatta har bitta e, oyni qaysi sonda ekanligini yoddan bilishingiz kerak samvol Учень чай март. Апрель. Оуль. Май. Юколь. Июн. Тироль. Июль. Пароль. Август. Коль. Сентябрь. Сиоль. Октябрь. Сибиоль. Ноябрь. Сибиоль. Декабрь. ho'p endi uh, keyingisiga o'tamiz va yana nar si uh, bir narsani aytib o'tishim kerak nima uchun oktyabr oyida p tushib qolgan degan savol berishingiz mumkin siol chunki ba'zida ba'zi bir harflarimiz tushib qoladigan holatlari ham bor buni ham esingizdan chiqarmang bu yerda ham p tushib qoladi oktyabrda hop bugun nechanchi sana onirin mychirimnika onerin chrimnika demak o'nil bugun degani inika nechanchi deb so'ralyapti sanaga nisbatan bugun 5. fevral o'nirin i ol oiimnida yani o'nirin i ol ida o'n il bu bugun hisoblanadi i vol ya'ni ikkinchi oy u il esa beshinchi kun e'tibor bering bu yerda yana il kun ma'nosida kelyapti yonida u besh bugungi darsimiz tamom bo'ldi xitoy sanoq tizimi chalkashib adashib ketmadingizmi albatta birinchi navbatda qayerda ishlatilishi kerakligi va har bitta raqamni bittalab daftaringizga yozib o'nlikka minglikka o'n minglikka ajratishni yaxshilab o'rganib oling chunki ko'ryapsiz bittalab har biri aytiladi raqamlarni aytayotganda o'zbek tilida tezroq aytadigan bo'lsangiz lekin koreys tilida sal cho'ziladi ko'rdingiz a men sizga bunda kuch quvvat tilayman birpasda o'zlashtirasiz men bunga ishonaman navbatdagi darsimiz koreys sanoq tizimi bo'ladi bunga ham albatta tayyorlanib turing u ham juda judayam qiziqarli mavzulardan bittasidir bugunga yetadi menimcha telegram kanalimizga ulanib oling mana sizga ekraningizda ko'rinib turibdi u yerda sizga yana qo'shimcha vazifalar savollaringiz bo'lsa izohlarda qoldirishingiz mumkin vazifalarni ham bemalol tashlashingiz mumkin bo'ladi hozircha esa anyon <imdia>